bismillahir rohmanir rohim io sunanlarini sharhida davom etyapmiz bugun birinchi aprel ikki ming yigirma birinchi yil taomlar haqidagi kitobdamiz shundan o'n beshinchi bob babu mashilyadibaat tam ovqatdan keyin qo'lni artish haqida uchi ming ikki yuz sakson ikkinchi hadis jabir ibn abdullah roziyallohu anhu aytadilar biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida kamdan kam o'zi ovqat topardik agar birimiz ovqat topsak birimizni ovqatdan keyin artaydigan mendilimiz ham bo'lmasdi ya'ni qul sochiq degan narsani o'zi yo'q edi illo kaftimiz bilaklarimiz oyoqlarimiz ya'ni shu darajada sodda hayot qarang ovqat yegandan keyin qo'lni artishga sochiq degan narsa yo'q ekan endi albatta uni avval qo'llarni yalab olinadi dedik sunnat u o'shandan keyin baribir artish kerakku endi unaqa narsa bo'lmasdi deyaptilar qo'limiz kaftimiz kaftimizga ishqalab ketaverardik deyaptilar qarang yoki bilaklarimizga ishqalab ishqalab ketaveradi yog'larni surib surib yoki oyoqlarimizga yog'larni surib surib ketaverardik deyaptilar shu darajada sodda hayot qarang keyin turardikda namoz o'qib ketaverardik tahorat qilmay demak mana bu farz emas ovqat yegandan keyin qo'lni yuvish yoq buyoq qilib yog'ni ketkizib bir narsaga surib turib namoz o'qiverardik deyaptilar endi alhamdulillah hozir zamon kengchilik shuning uchun ham endi bunday qilishlik albatta hozirgi zamonda targ'ib qilinmaydi sahobalar qilganligini sababini aytib qo'yapti chunki zamon qiyin edi unda deyapti hozir bir sochiq qahat emas hech kimga yoki borib shunday qo'lni yuvib kelish qahat emas bu degani yog' bilan namoz o'qivering degani chiqmaydi undan demoqchiman o'n oltinchi bob kishi taomdan forig' bo'lsa nima deyish kerak ya'ni ovqat yeyilgandan keyingi duo uch ming ikki yuz sakson uchinchi hadis abu saidul hudriy roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam agar bir ovqat yesalar aytar ekanlar alhamduila bir vivoyatlarda minal muslimin deb ham kelgan ya'ni allohga hamd bo'lsin bizga taom berdi sug'ordi bizni ya'ni ichimlik bilan va bizni musulmon qildi qarang ovqat yeganda yedirdi ichirdi deb de de, duo qilgani de, duo qilganlari tushunarli endi lekin shu yerda ham bizni musulmonlardan qildi degan joyi qo'shib qo'yilishini qarang ha to'g'ri musulmonlardan qilgan olloh bizni lekin ovqat yeyishga nima dahli bor uni qo'shilishligini sababi bunda dahli shuki kofirlarni ham yediryapti olloh to'g'rimi ehtimol bizdan yaxshi ham yediryapti olloh kofirlarni ham ichiryapti ehtimol bizdan yaxshiroq ham ichiryapti ana shunga qo'shimcha kofirlarni yedirib ichirganiga bizni ham yedirib ichirganiga qo'shimcha bizni musulmon qilib qo'ygan ana shu uchun shu joyi qo'shib duo qilinyapti shukur qilinyapti ya'ni quruq <gülme> yedirgan ichirganiga emas u quruq yedirgan ichirgan kofirni ham yedirib ichirib yotdi alloh uch ming ikki yuz sakson to'rtinchi hadis abu umomatul bohliy roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan aytadilar agar ovqat ko'tarilsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilaridan aytar ekanlar hamdan toyiban mustag'nan anhu robbana allohga hamd bo'lsin ko'p hamdlar pokiza muborak hamdlar bo'lsin kifoya qilinmaydigan darajada to'xtatilmaydigan darajada va behojat bo'linmaydigan darajada bo'lsin ey robbimiz bu nima u kifoya qilinmaydigan to'xtatilmaydigan behojat bo'linmaydigan degan gap nimaga qaytadi u ba'zi tafsirlarda ulamo aytgan hamdga qaytadi ya'ni hisob kitobsiz hamd bo'lsin to'xtovsiz hamd bo'lsin behojat bo'linmaydigan darajada ham bo'lsin degani ba'zi ulamolar aytgan bu ollohga qaytadi degan ya'ni ollohdan behojat bo'lolmaymiz ba'zi ulamolar aytganki bu ovqatga qaytadi ya'ni biz ovqatdan hech qachon bezor bo'lmaymiz ya'ni ovqat ko'tarilib ketayotganda odamni oldidan xuddiki bezor bo'lgandan ne'matdan haligi nonko'rlik qilgandek bo'lib qolmaslik uchun bezor bo'lgandan ko'tarilmayapti ovqat bizni oldimizdan yoki biz undan behojat bo'lganimizdan emas degan ma'noda aytilingan deyilgan eng yaxshisi alloh a o'sha hamdga qaytadi ya'ni allohga kifoyat qilinmaydigan darajada degani ya'ni hisob kitob qilinmaydigan darajada hamd bo'lsin allohga va to'xtovsiz muadda degani 'oy muaddauadda to'xtovsiz hamd bo'lsin ولا مستغنى عنه بحاجة بول ميدين درجة ده خم بوسن رب مزجاه بيوم دعاء خلص خيس بنا أيسيم زرار يوق جميع كيوز سكسان بيشنج حدث سهل بن معاذ بن أنس الجوهاني أتلاه دان ويد خلاد لر فيغمبر صلى الله عليه وسلم يتلر من أكل طعاما فقال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة kim bir ovqat yesada ollohga ham bo'lsin bizga mana shuni taom qilib berdi va bizga uni rizq qildi bizdan hech qanday kuchsiz va quvvatsiz desa uni o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi ya'ni olloh bizga taom beryapti ichimlik beryapti hech birizda b kuch toqatimizsiz masalan hozir uyingizda pishirayotgan noningizni bug'doyni siz ekmagansiz mehnat qilib aksar odam shu pishirayotgan kartoshkangizni masalan siz ekib uni ketmonini chopmagansiz yeyotgan go'shtizni ham xuddi shunaqa bizni kuchimizsiz toqatimizsiz quvvatimizsiz olloh olib kelib bizga yediryapti ichiryapti ana shuni duo qilib shukrona qilyaptilar kim mana shunday deb duo qilsa xullas uni o'tgan gunohlari kechirilar ekan ovqat yeb gunohiz kechirilsa bo'lar ekan qarang qorin to'yg'izib gunoh kechiriladi ana shu uchun aytilnganda hadisda la yahlik alalloh illa halik olloh huzurida bir odam borib halok bo'lsa halok bo'lishi kerak bo'ladi o'z odam ya'ni battar bo'l deydi unaqa odamga shuncha dinda imkoniyatlar berib qo'yilgan chunki sen halok bo'lmasligingga do'zaxiy bo'lmasligingga shunga qaramasdan ham do'zaxiy bo'lsang o'zi o'lgan ekansan endi do'zaxiy bo'lishing kerak ekan o'zi deydilar chunki odam ozgina himmat qilsa ovqat yeb hamma gunoh kechirilib ketishi mumkin ekan shu duolarda aytsa agar o'n yettinchi bob babul imi ovqatga jamlanish ya'ni hamma alohida alohida bo'lib olib ovqat yegandan tozalanib ovqat yeyish barakalik 2286 ming ikki yuz sakson oltinchi hadis vahshiy ibn har ibn vahshiy ibni har otasi bobosidan rivoyat qiladi vahshiydan ular aytdilar yo rasululloh biz yeymizda to'ymaymiz lekin nimaga shunday unda rasululloh aytdilarki ehtimol sizlar alohida alohida yersizlarda de dedilar ular ha dedilar shunda rasululloh aytdilarki taominglarga jamlaninglar unga allohni ismini zikr qilinglar ana shunda unda sizlarga baraka beriladi de, dedilar demak bir ovqatni masalan hamma alohida alohida yegandan to'dalashib yesa to'yadi alohida alohida yesa to'ymay qoladi uch ming ikki yuz sakson oltinchi sakson yettinchi hadis solim ibn abdulloh ibn umar aytadilar men otamni aytayotganligini eshitdim ya'ni otam abdulloh umar otasi umar ibn hattob roziyallohu roziallohnu rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi jamian tafarraqu fa innal barakata ma'al to'dalanib tarqalib emas chunki baraka jamoat bilandir bizda o'zimizda haligi bir mayizni qirq bo'lib yeydi deydiyu shu gapda haqiqatdan jon borda agar bir birlik bo'lsa odamlar bitta mayizga ham to'yadi qirqta odam o'n sakkizinchi bob ba ovqatga puflash ya'ni qaytarilganligi uch ming ikki yuz sakson sakkizinchi hadis abbos roziyallohu anhu aytadilar lamyakun rasululloh sollallohu alayhi vassallam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ovqatga puflamasdilar ichimlikka ham puflamasdilar va idishga nafas olmasdilar mana buni hikmatini bugungi zamonda tushunib turibmiz odamni o'pkasidan chiqayotgan har qanday zaharli karbonat gazlari deysizmi viruslar deysizmi hammasi nafas bilan chiqadi agar shuni ovqat yeyayotganinizda ichayotganingizda idishga qarab puflasangiz o'zizga birinchidan qaytarib yesangiz hamma zaharni qaytarib ichkariga kirgizasiz yoki ki, birov yesa sizdan keyin uni zaharlaysiz o'sha işte birovni yani ana shu uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam taomga ham sharobga ham yeyayotganda ichayotganda puflamaganlar idishda nafas ham olmaganlar yani masalan suv ichyapsiz nafas olib ichilnmaydi idishga qarab bu endi haligi hadisga teskari emas rasululloh sollallohu alayhi vasallam nafas olib uch marta nafas olib ichganlar suv ichsalar deyilgan unda uch marta idishdan og'izlarini uzoq qilib nafas olganlar idishga qarab uch marta nafas olib ichmaganlar i suv ichishni odobi shu o'zi birdaniga liqillatib ko'tarib yubormasdan bir marta ichib nafas olib yana bir marta ichib nafas olib yana bir marta ichib nafas olib keyin ichilinadi o'sha nafas olganda idishni işte og'zidan uzoq qilib nafas olganlar idishga nafas olib ichilinmaydi endi savol tug'iladi masalan bolalarga sovutib berish kerakku endi buni nima qilinadi puflab bersa bo'lmaydimi endi shunda deyiladi agar endi bu tabobat jihatidan qarasak shunda ham yaxshi emas endi bolalarga bo'lsa ham puflab berish chunki katta odamga zarar qilmasligi bo'lgan narsa mumkin bo'lgan narsa bolalarga zarar qilishi mumkin yani virusmi boshqa kasalliklarmi shuning uchun tabiiy o'z holiga qo'yish kerak sovishligini shu sunnat o'n to'qqizinchi bob agar kishiga xodimi taom keltirsa xodimiga undan uzatib yuborsin ya'ni avvalgi zamonlarda xizmatkorlar ofitsianlik vazifasini bajargan o'zlari ular ovqat yemagan quruq pishirib bergan ular endi bechoralar shuncha ovqatni pishirib o'zini tomog'i qiltillab bu ovqatni yegisi kelishligi mumkin ana shu uchun ham uni bunday ovqat olib kelgan paytda unga uzatiborsin ungayapti o'zi rostdan qarasangiz xususan mana ishchi bo'lib ishlaydigan oshpazlar ko'pi o'zi pishirayotgan ovqatdan yemagan bo'ladi kerak yani, bo'lsa tatib ko'rishi mumkin lekin yemagan endi sotuvchilardan so'rasangiz mana bu narsai nimaga desangiz bilmayman yeb ko'rmaganman deydi ko'pincha demak u bechora yeb ko'rmagan hali rostdan sotadi o'zi lekin yeb ko'rmagan shunchaki sotadi u shunaqa paytda bir narsa olsangiz sunnat shu odamga ham shuni bir luqma berib qo'yishingiz u ham yesin endi shuni pishirgan o'zi qarang shariatda qay darajada odamlarni hissiyotini rioya qilingan hamma olib ketyapti men bechora o'zim yemay o'tiribman shu narsani hamma yeb yotdi men pishirgan narsani deb ko'ngli sinmasin uchun xizmatkoriga shundan ber yedir deyilnyapti endi bunda savol tug'iladi hozirgi kunda demak bir ofitsian bizga bir ovqat olib kelsa masalan o'ziga bir narsa beriuborishimiz kerakmi o'sha dasturxondan olib agar qabul qilsa zarari yo'q birinchidan endi hozirgi kunda o'zlaricha madaniyat deb bu narsaga ruxsat bermaydi ofitsianlarga unda endi u agar olmayman menga ruxsat yo'q desa o'zini ishi zarari yo'q uch ming ikki yuz sakson to'qqizinchi hadis abu hara roziyallohu anhu aytadilar raslulloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agar birlaringga xodimi taom olib kelsa uni o'tqizsin yoniga o'zi bilan yesin qarang aslida o'tqaz deyaptilar yoniga agar o'tirmayman desa unga uzatib yborsin ya'ni uyalishi mumkin haligi yoki bu odam uyalishi mumkin yonida xizmatkor bilan o'tirishga masalan kattakon bo'la ofitsian bilan o'tirib olib ovqat yeyishga uyalishi mumkinda endi yoki bir shaxsiy bir odam biln uchrashuv bo'lib o'tiribi shunaqa paytda end tabiiyki o'tirmayman deydi xizmat qilayotgan odam o'sha paytda unga bir narsa uzatib yuborsin deyilyapti uch ming ikki yuz to'qsoninchi hadis abu xurrara roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam so aytdil agar birlaringga mamluki ya'ni uning xizmatkori ovqat taqdim qilsa unga u ovqatni mashaqqatini issig'ini kifoya qilib kelyapti ya'ni issiqda yonib kuyib o'sha pishirib kelyaptida endi shu ovqatni mashaqqatini issig'ini shu kifoya qilib kelyaptimi sizga shuning uchun uni chaqirsin deyaptilar o'zi bilan o'tirg'izib yedirsin uni agar unga unday qilmasa ya'ni u o'tirmayman desa siz yoki o'tqizgisi kelmasa oldinizda bir luqmani ostinda qo'liga tutqizib qo'ysin xullas hmm. qarang bizda shariatda odam quruqqa e, tekin tomoq bo'lib olishligi ya'ni e, o'sha e, birovlarni ishlatuvchi bo'lib olishligi garchi haqqi bo'lsa ham qaytarilyapti senga birov xizmat qildimi sen ham unga xizmat qil deyilyapti qarang garchi u seni xizmatkoring bo'lsa ham sen ham nimadir qil faqat o'tirib olib iste'molchi bo'lma yediryaptimi seni sen ham yedir odamlarni ana shuni tasdig'ini keyin mana biz tarixda ko'rdik tarixda ba'zi xalifalarni siyratda ko'rdik qullariga yaxshilik qilmagan paytida qullar qo'zg'oloni bo'ldi iroqda abbosiylar xilofoti yiqilib ketishiga sal qoldi o'tdiku tarixda qullar qo'zg'oloni qilib o'zlariga imperiya tiklab oldi qullar keyin borib ularni ko'nglini ovlab e, sizlarga yaxshi qaraymiz deb va'dalar berib tinchitildi ularni va tinchitilganda qanday yaxshi xizmat qilganligini ham ko'rdikki mana qarang zinkiylar saljuqiylarni xizmatkori bo'lgan dedik saljuqiylar abbosiylarni xizmatkori bo'lgan ayubiylar zinkiylarni xizmatkori bo'lgan mamlukiylar ayubiylarni xizmatkori bo'lgan lekin o'shalarni yonida turib xizmat qilib sultonga aylanib amirga aylanib ya'ni islom olamiga foydasi tegadigan odamlar yetihib chiqdi mana salohiddin ayubi nuriddin zinki sayfiddin quduz zohir va hokazolar shunig <m>... uchun uni quldek muomila qilib emas aksincha bir do'stona <monastery> muomala qilishga <baptism> <m> <response> buyurilgan shariatda uch ming ikki yuz <sy> to'qson <Expert> birinchi hadis abdulloh raziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar agar birlaringni xodimi unga taom keltirsa o'zi bilan uni o'tqazsin yoki unga bir narsa undan uzatib yuborsin ovqatdan ya'ni chunki u taomni issig'i tutuniga voliy bo'ldi ya'ni issig'ini tutunini uqildi o'sha chidab pishirdi xususan avvalgi zamonlarda hozirgidek sharq qitib gazni yoqib pishirib kan bo'lmagan o'tin yo'q gugurt bo'lmagan aqqalli qarang o'tin yoqishn o'zi qanaqa qiyin qanday issiqlarda endi yana bunaqa qilib ovqat pishirib tutunlarda shuncha pishirib kelgandan keyin o'tirib olib tomog'ingdan qanday o'tadi u ovqat endi deyilyapti o'sha pishirgan odamga bir luqma bermay odamlar nimag qo'rqadi deysizda qarang musulmon odamlar dunyoni boshqarishidan hozir mana shunday emasmi issiqqina uylarda qishdi kunda mana podshohlar o'tiradi hokimlar o'tiradi qarasangiz xalqna qarasangiz gaz yo'q svet yo'q qanday o'tiradi deysiz u issiqqina uyda o'tiraveradida unda iymon bo'lmagandan keyin iymon bo'lsa ekan unda iymon uni mana bu hadislarni eshitgandan keyin o'tkazmaydi qanday qilib mana qarang bitta qulini o'tqazmayapti aqali shariat bir insonga uni qul ostidagi quli issiqda tutunda hidlanib shu bitta ovqatni pishirib kelgandan keyin qanday o'tirib olib yeysan sen uni maza qilib o'tkaz uni ham deyapti u ham yesin musulmon odamlar agar boshliq bo'lsa xuddi shu narsa butun xalq shunaqa manfaat ko'radi nimaga odamlar qo'rqadi musulmonlardan من تباب باب الاكل على الخوان والسفرة خان تختده و دستر خان ده اوقاتيش سنة ما بو بدات ما يعني يوكي نجايز ما وشو من اكيد توصان اكينتي حديث أنا سبب مالك تدلر ما أكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان ولا في سكرجة قال فعلى ما كانوا يأكلون قال على السفري anas roziyallohu anhu aytyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hech qachon xon taxtada ovqat yemaganlar sukrujjada ham ovqat yemaganlar sukrujja patnisga o'xshagan narsa katta patnisda ham ovqat yemaganlar nimada ovqat yerdilar dedilar aytdilarki dasturxonda ovqat yerdilar ya'ni dasturxonlar ham hozirgidek dasturxon emas bir terilar bo'lgan terilarni yozib qo'yib uni dasturxon qilib shuni ustiga naslarn to'kib ovqat yeyishardi endi chunki u zamonlarda xontaxtada ovqat yeyish sultonlar odati bo'lgan bu o'shalarga taqliddek bo'lib qolmasin uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ia imkonlari bo'lgan masalan to'rtta taxtani yasab olib xon taxta qilib olsalar qiyin narsa emasku to'g'rimi har qanday odam qo'lidan keladi lekin rasululloh xohlamaganlar shu narsani kimdir aytadida xontaxta bo'lmagan rasulullohni zamonid nimga taxta bo'lmaydi xontaxta bo'lgan ekan anas aytyaptia xontaxta ovqat yemagan deb bo'lmasa qayerdan biladilar xontaxtani to'g'rimi rasululloh zamonida xontaxta bo'lgan lekin bu narsalarga himmat qilishni istamaganlar bu sultonlar bunaqangi podshohlarni odati biz musulmonmiz deganlar endi nima xontaxtada ovqat yemaslik kerakmi desa hozirgi zamonga kelib xontaxta u sultonlarni odati bo'lmay qoldi urf o'zgardi tilamchini uyida qarasangiz ham xontaxta bor to'g'rimi ana shu uchun ham endi bu hech qanaqangi mutakabbirlikka o'sha zodagonlarga o'zini o'xshatishga kirmaydi hozir o'ziga xos zodagonlarda yashash sharoiti bor ana o'shanga siz taqlid qilsangiz endi aytilinadi siz xuddiki rasululloh xontaxtada ovqat yemaganlaridek siz ham uh, bunaqa uslubda o'tirmang endi deyiladi masalan haligi qimmatbaho kreslolar uh, bejirim bir kursular boyvachchalarni endi shunaqangi bir dabdabasi bo'ladiku o'ziga yarasha tilla suv yuytirilngan stol stullar ana shunaqa narsalarda o'tirib olib ovqat yesangiz endi bu yarashmaydi musulmon kishiga deyiladi rasululloh xon xontaxtada ovqat yemaganidek o'sha zamonda xontaxta podshohlarni sultonlarni siymosi bo'lgan hozirgi zamonda ham mana bunaqa xon taxtada shunaqangi narsalarda yeyish musulmonga yarashmaydi deyiladi lekin oddiy to'rtburchak taxta unaqa narsa hamma yoqda bor hech qanday mutakabbirlarn urfi emas hozir so'kruvhi ham xuddi shunday patnis avvalgi zamonlarda bunday patnislarda ovqat olib kelinish u ham o'sha sultonlarni odati bo'lgan e endi hozirgi zamonda sharoitlar yaxshilanib ketdi hammada bor narsa bu patnislar maqsad kibrga berilmaslik xullas nimaki urfda mutakabbirlikka o'xshab ko'rinsa musulmon kishiga yarashmaydiu urfga qaytlanadi u uch ming ikki yuz to'qson uchinchi hadis anasi molik roziyallohu anhu aytadilar ma roaytu rasululloh alayhi vasallam akala ala xivanin hatta mata rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etgunlariga qadar xon taxtada ovqat yeganlarini ko'rmadim demak bo'lgan taxta qarang shuning uchun ko'rmadim deyaptilar endi bu yerda yana bir narsa bor bir narsa insonga o'zi kelib qolishi boshqa inson uni o'zi xarajat qilib qilishi boshqa masalan bir odam sizga xon xontaxta sovg'a qildi xontaxta demay hozirgi zamonda aytilgandek shunaqa divan kreslolar deysizmi o'tirinadigan stol ustullar deysizmi siz uni qabul qilishingiz hech qanday yomon joyi yo'q o'tirib ovqat yeyverasiz unda lekin o'ziz shunga atayidan pul xarajat qilib borib sotib olib kelishingiz bu boshqa shuni tushunib oling masalan qimmat telefon ishlatyapman men bir odam menga hadya qildi uni ishlataveraman men so'raganim yo'q o'zi hadya qildi ishlataveraman lekin borib uni o'zim bozordan sotib olib kelishim boshqa narsa ana yani u yaramaydi chunki siz unda sizni qo'lingizda boshqa narsaga ishlatilishi mumkin bo'lgan mablag'ni keraksiz narsaga ishlatyapsiz ammo bir odam o'zi olib kelib bersa uni ishlatasiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni siyratlari aynan shunaqa bo'lgan qimmat kiyim kiyganlarmi rasululloh vaqtida kiyganlar lekin hech qachon bozorga borib pul berib birovga menga qimmat kiyim sotib olib kel demaganla kimlrdir sovg'a qilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ge? kelganlar yaxshi ovqat yeganlarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam yeganlar masalan go'shtlarni rasululloh eng shirin joyini yaxshi ko'rganlar zironi qo'ylarni haligi bilagini bunday ushlab tishlab tishlab yesa bo'ladigan joyi e, lekin bozorga borib menga ana shu joyni sotib olib kelinglar demaganlar kelib qolsa yeganlar ana shu zuhd deyilinadi kelsa olasiz yeysiz ichasiz maza qilasiz kelmasa shu uchun atay tashvish qilmaysiz hech qachon bu yeb ichishda işte bo'ladimi kiyim kechakda ki bo'ladimi hozirgi kunda mana telefon shunga o'xshagan temir tesaklarda bo'ladimi minib yurgan ulovinizda bo'ladimi yashayotgan uy sharoitingizda bo'ladimi qilaverasiz odamlar ham odamlarga uzr berishni ana shunaqa tushunishi kerak masalan bir odamni ko'rib qolsangiz ana shunaqangi bir davdabani birdaniga yomon gumon qilib e bu odam qayerdan olyapti bu pullarni bunaqa narsalarni uni taqib yurgan soatiga qarab ishlatib yurgan telefoniga qara minib yurgan moshinasiga qara yashayotgan uyiga qara o'tirgan kreslosiga qara deyishdan avval siz o'rganing avval u bozordan sotib olib kelyaptimikan shu narsalarni pulga yo'q bo'lsa unda indamang bozordan sotib olib kelmasa kimdir bergan bo'lsa nima qiladiotb yuoik endi uni ana shuni farqini odamlar ham birovni malomat qilishni o'rganishi kerak masalan minbar oddiy qarang mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam birovga menga minbar yasab beringlar demaganlar xurmoni kundasi ustida turib xutba qilaverganlar oddiygina qilib qarang bitta ayol kelib meni xizmatkorim najjor duradgor sizga minbar yasab bera deganda yasab beraver deganlar uch pog'onalik minbar yasab bergandan keyin shuni ustida o'tirib xutba qilganlar qarang mana ana shu ayn yuqorida aytilgan gaplarni tasdig'i yigirma birinchi bob kishi an taom ko'tarilgunga qadar ovqat ustidan turishdan qaytarilgani va odamlar taomdan forig' bo'lgunga qadar qo'lini tiyib qo'yishdan ovqatdan qaytarilganligi haqida nima degani endi bu ya'ni masalan oldimizga ovqat olib kelingandan keyin ovqat yedik to'ydik shundayligcha dasturxonni qoldirib turib ketaverish odobsizlik birinchi ovqatni yig'ishtirib ketish kerak keyin turish kerak nimaga chunki bu taomdan yuz o'girishga o'xshab qoladi isrofga o'xshaydi bu o'sha haligi sultonlarni podshohlarni qadimda odati shunaqa bo'lgan yeb ichib qolgan narsa qizig'i yo'g'onga turib ketavergan birinchi ovqatni yig'ishtirib olib keyin turish kerak degani shu ovqat dasturxon birinchi ko'tarilishi kerak keyin ovqatdan turish kerak bu endi ayollarni vazifasi bo'ladi erkak odam ovqat yeb bo'lgandan keyin tabiiy turib ketadida u to'g'rimi o'tiravermaydi qachont dasturxon yig'ishtirar ekan dasturxon yig'ishtirish demak ayolni vazifasi u va keyin bir guruh bo'lib ovqat yeyinayotgan paytda odamlar bo'shamaguncha ovqatdan siz men to'ydim deb to'xtatib qo'yishingiz bu ham qaytarilgan odobsizlik nimaga chunki sizdan uyalganda atrofdagilar ham to'ydim deydi hali to'ymasdan turib o'sha ovqatda ko'ngli qolib ketadi uyaladida siz to'yganingizdan keyin men to'ymadim deb b kimga yoqadi ana shu uchun to'ygan bo'lsangiz ham o'sha kovlab turing ovqatni nimadir qilib yegan kishi bo'lib turing to hamma to'xtamaguncha ba'zilar o'zicha o'zini uzun haligi zohid madaniyatli ko'rsatib ikki luqma ovqat yeydida to'xtab oladida yo'q ana yani shu sunnatga xilof aksincha garchi odamlar sizga bo'a ochko'z deb o'ylasa o'ylayversin sunnat odamlarni hijolat qilmaslik uchun odamlar to'yguncha qo'linizni tortmang ovqatdan chunki sizga qarab ular uyalib to'xtatib qo'yadi buni bir tasdig'ini haligi olloh azu vajalla kulgan ikki sahobiy er xotinni qissasida ham aytgan mehmon kegn rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kim buni mehmon qiladi deganlar rasululloh biz mehmon qilamiz deb olib ketishdi bitta sahobiy uyga xotiniga borgan nimang bor desa bolalarni ovqatdan boshqa hech narsa yo'q degan bolalarni uxlat mehmonga beramiz ovqat degan chiroqni o'chirib mehmonni oldida o'tirib to mehmonni qoni to'yguncha o'zlarini ovqat yeayotgandek qilib tovoqni taqillatib o'tirishgan yemagan o'zlari chunki bir kishilik ovqat bo'lgan bor yo'g'i mehon to'ygandan keyin mana ertalab rasulullohni oldiga borganda rasululloh salllohu alayhi allam ularni kulib kutib olganlar olloh qilgan ishliklaridan kuldizlar deganlar ya'ni olloh ham xursandligidan kulgan ana shu demak mana shu sunnat shu katta bir ibodat ekan kuldirgan darajada odamni atrofidagilarni hijolat qilmaslik ikki luqma yeydida to'ydim deb qo'yib qo'yadi sizni yoningizda o'tirgan odam keyin u to'ymas bo'lib ko'rinib qolib yeyveradimi u tabiiyki u ham to'xtatadi to'ymagan bo'lsa ham uch ming ikki yuz to'qson to'rtinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam taom ko'tarilgunga qadar turib ketishdan qaytardilar sababi mana aytdik yuqorida chunki e... birinchidan bu taomdan yuz o'girib ketishga o'xshab qoladi bu ikkinchidan odatda keyin o'sha taom ko'tarib ketilinmasa isrof bo'ladi qoli ketadi o'sha yerda achib pasha bosib shu bilan isrof bo'ladi otib yuborinadi yig'ishtirili shung uchun birinchi ovqatni yig'ishtirib qo'yish kerak deyilyapti uch ming ikki yuz to'qson beshinchi hadis ura zubayr ibn umar roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agar dasturxon qo'yilsa dasturxon ko'tarilgunga qadar biror kishi turib ketmasin deganlar va ولا يرفع يده وان شبع حتى يفرغ القوم va garchi qorni to'ysada ovqatdan qo'lini ko'tarib qo'ymasin toki atrofidagi qavm to'ymaguncha bo'shamaguncha sababini yani. aytdik <laughs> manaodamlarga uzr bersin deyaptilar buni ikki xil tafsir qilgan ulamolar birinchisi agar shu darajada bukib ketgan bo'lsa ham yeyolmaydigan odamlarga uzr bersin ya'ni men to'yib ketdim mendan hijolat bo'lmanglarda yenglar oxirigacha to'ymaganimda sunnat yeb turardim sizlar bilan boshqa yeyishga joy qolmadi deb odamlarga uzr berish kerak agar yemasligingiz yiy... kerak bo'lsa shu darajada odamlarga uzr berib ayting shuni ikkinchi tafsir uzr bersin deganini yeb odamlarga uzr bersin ya'ni shu kolob kovlib tursin yeganday bo'lib ozgina bo'lsa ham odamlarga uzr berish uchun uzr berish nima degani ya'ni ular haligi ochko'z degan nomni olib qolmasligi uchun ular bilan qo'shilib yeb tursin degani uzr bersin ularga hijolat qilmasin degan xullas hijolat o'zbekchada o'sha arabchadan olingan aytyaptilar chunki kishi hijolat qiladi hamrohini qo'lini tortib oladi ehtimol uni hali ovqatga hojati bo'lishi mumkin hamrohini deyaptilar ya'ni hali qoni to'ymagan siz to'xtaganingizdan keyin u ham o'zicha madanyatli bo'lib to'xtaydi shunday qilmasin mehmon chaqirganda mana shu odoblarga rioya qilish kerak ko'pincha mezbonlarni ko'rasiz siz yeyavering men yeeraman men o'zi uyni egasiman deydi qanday yeyveradi u odam ozroq odamda uning uchun bet yo'q bo'lishi kerak siz yeyavering biz yeveramiz shu yerdamiz deydida ko'pchilik masalan unday demaydi odam aksincha o'tirib yeydi shu mehmon bilan birga oxirigacha lahu fi deyaptilar ehtimol uni ovqatga hojati bo'lishi mumkin shuning uchun qo'lini tortib olmasin ho'p shu yerda to'xtaymiz keyingi bob yigirma ikkinchi bob qo'l yuvmay uxlashdan qaytarilgani haqida ekan ovqatdan keyin inshaalloh uch ming ikki yuz to'qson oltinchi hadisdan davom ettiramiz allohu alam